Voy, hojatxonasi qayerda ekan? Tezlashishim kerak, futbol boshlanguncha ulgurishim kerak. O, Zidan kal boshqaysa. Yaxshimisan, jigar? Bugun Real yutadi. E, Real deydimi? Paxtakorda o'yin emasmi hozir? Qizlar, ikkalang ham ro'molchangni yig'ishtir tez. Ronaldo, og'zingni yop, pashsha kirib ketadi. E, o'ynamayman men, xafa bo'ldim. Bir qarich til kerakmi? Eshmatgul, meni nimaga tashlab ketding, jonim? Futbolda erkaklar qolganmi? Hammang tizzalab yotibsan. Qizlar bilan gaplashmay hech qaysing. Nargiz esimga tushib ketdi. Nargiza. Cho'qintoy. Ha, o'linglar. Ya Alloh, o'zing asra. Men uylanganman. Xotiningni men gaplashib berdim, ha? Ronaldoni xotinini men ham sevganman, lekin na qilay, u Ronaldoni tanlab ketdi. Uni men ham sevganman. To'pimni beringlar, ey, futbol o'ynamaymiz, ketdim men. To'pingni berib tur, o'ynab bo'lib keyin beramiz, teshib qo'ymaymiz. Sudya tog'a, istoriyasiga like bosuvdim, menga поддержка qilib yuboring. Burningni oxirgi marta qachon tozalagansan? Yaqinda 2 yil bo'ladi. Voy mol. Voy, hojatxonasi.